خالق و پروردگار و رازق و رحمان توی لا شریک واحد و بی‌شبهه و سبحان توی ها یعنی بر بار اول شریکسز خالق عموم عالمنی یاراتگان یکتا و به همتا اولوغ تنگری تعالیگه شکرلر کیم یعنی هم بزگه سیز عزیزلرنی حضورینگیزگه قرار تاپیش اوچون فرصت بردی بله از و قدرلی تلویزیون کوروچیلار اینکه معنوی سبقه دستورینی علاقمندلاری استایمیز اوتگان هفتانی بختیارلیک بیلن اوتکازیب یعنی هم تیوی قارشیسیده توریب بیزنی کوتیب تورگان بولسانگیز بیز هم بار کوچیمیز ایله سیز عزیزلر اوچون تینماسدن خیزمت باجاریشنی ایلک مقصد تاییلاب قویگانمیز امید ایتامیز تیارلاب حضورینگیزگه حواله بولادیگان دستورلارمیز معنویت اهللرگه یاقیملی تمام بولسا مانا شو استاکلار بیلن یعنی هم من برچه تخنیکی یاردمچیلارم بیلن یاینده کلگانمیز و بیز بیلن قالیشینگیزنی التماس ایتامیز عزیزلر بیز یاشایوتگان شبرغان شهری عالی و قوانرلی اوتمیشگه ایگه شهرت قازانگان کتابلر صحیفالرنی آچیب مطالعه قیلگانیمیزده بو شهرنینگ قندای افتخاراتگه ایگه ایکنلیگینی انیق انگلایمیز بیر یوندن بویوک سیاه مارکو پولو شبرغان قاوینی و قاون قاقونی تعریفلگان بولسه بوشقا تاماندن عرب یوزوچیلری هم شبرغان ناملی جغرافیایی منطقانی ایسلشده کوز یوممگن بحرالاسرار شهرهای آریانا و شونگا اوخشاش قنچه تاریخی اثرلر شبرغان اوتمیشیگه منسوب اوتمیشلردن واز کچگنده شبرغان در صد سال اخیر ناملی کتابه گرچن بگون اسلتیلمسه قنچه زمانلردن کیین آلتین باهاگه ایگه بولیشی ممکن اوشنده که بیز حاضر اوتمیشگه قوانمیز بو موضوعلر توغریسیده توختاب اوتیاتگنیم اوچون فکر وادیسیده چومگن بولسنگیز شونقی ایکن سیزنی کوتترماسدن to'g'ridan to'g'ri mavzuga qaytaman aziz ko'ruvchilar jonajon ona yurtimiz onamiz tuqqan yurt shubirg'on shahrining avsofini ta'riflab va uni yuqori cho'qqilarga ko'targan qalam ahallarini esdan chiqarish insofdan tashqari shu uchun biz ham shubirg'on darsat sol axir nomli kitobini yozuvchisi tug'ilib unib o'sgan mahalla ya'ni yakkabog'ga kelganmiz va bizni mehmonimiz bo'lgan mezbon هیچ کس از پیش خود چیزی نشد، هیچ آهن خنجری تیزی نشد، هیچ مولایی نشد مولای روم، تا مرید شمس تبریزی نشد. دیلگن سوزگه اعتبار برب، حرمتلی اولوغوارلر، سید عزیزالله الفتی، سید سراج الدین قانی، یحیی حفیظی و بویگ استاد، رحمتلی استاد محمد امین متین اندخویدن آلگن فایدلرنه منگو خاطره اولاراق یاد اتبود کرد. میزبانمز توپلملاره اونگا استادلیک افتخارگه ایگه بولگن سید سراج الدین قانی نظرلردن اوتکندن کیین چاپ کیمی بلن بیزلگن او ادبی سنتلرنی بلمستن شعر دنیاسیده قدم قویش اصلا مصلحت ایمس دیب ایتادی و معنویتنی اسراش اوچون آزگینه خدمت بولگنده قیله آلسه بولدی بس دیگن شعارگه اعتبار بیریب برچالرنی معنویت یولیده خدمت باجاریش اوچون چاقیراری bu ma'naviyat ahlini yozgan so'zlari turli mavzular uchun bo'lsa ham boshda tengri munojoti esdan chiqmagan o'shandaki xoliqo parvardigoro roziqu rahmon tuy losharik vohidu beshubhavu subhon tuy manchiguyam asayorotiki dar nazmi tuvan hambasoti koinotro nozimu posbon tuy yoda xudoyo ashqboram man ببخشایی ببخشایی بجز تو کس ندارم من ببخشایی ببخشایی به هر کوی روان باشم به هر رای روان باشم توکل بر تو دارم من ببخشایی ببخشایی یا که ز حسرت زار زارم من خدایا از این رو عشق بارم من خدایا شرار غم سراپایم گرفته چلاله دل بدارم من خدایا اسلام بویق پیغمبره حضرت محمد صلی الله علیه و آله سلم گه ند یازش انناسنه اونوت مگن شاعر عشق سوداسنه هم ارگز اونوت مگن
bularni she'r rasmi desak, urush qoldiqlarini tasvirlashda yomon xotira o'laroq ham to'xtab o'tgan. Dardovar ast sharda ham qissahoy jang. Emin namon jonvari ham daraxt u sang. Barbod barab sirvat u doru nadorimo, nolan hamaka zin alamash shun navoy chang. Albatta ki u o'zbek va ona tilida ham durlar sochgan va nihoyatda manzara xiyol she'ri to'plamini sevgili onajoniga taqdim qilgan shoir. Azizlar, mehmonimiz hurmatli Sayyid Muhammad Obidiy. Hurmatli ustoz, birinchidan katta rahmat, bizga vaqt ajratib, bizni o'z uyingizga mana bu ma'naviyatdan to'liq bo'lgan kulbangizga chaqirib va da'vatimizni qabul qilib bizga vaqt ajratdingiz. Boshlab birinchi so'zlarni sizdan eshitaman va kechiring agar she'rlaringizda xato o'qigan bo'lsam. Xo'sh qiling. Assalomu alaykum. Hurmatli Bek televizion ko'ruvchilari. Men Sayyid Muhammad Obidiy Jurjoniy bo'lam. Yakkabog' qishlog'idan, Shirvon shahridan, Jurjon viloyatidan. O'sha yerda yashaganman, o'sha yerda o'sganman. Va birinchi sinfdan to 12-klassi sinfgacha Ibn Yamin lisasida tugatganman. Undan nari harbiy quantum ya hanviyli bilim yurti deyimi. O'shanga borganman, undan o'qib chiqib, qurolli kuchlar harbiy safida kirishib, 38 yil xizmat qilib, olib taqaud qildim. Xo'p, hurmatli ustoz. Bajargan vazifalaringiz, ta'siringiz, o'quv maktab bilan to'g'risida ma'lumot oldik. Endi hayotning qiziqarli tomonlari ham meni hamisha ta'kidim shu bo'lganda, bolalik davri bo'ladi. Ko'p maktab chog'laridan, bolaligingiz chog'laridan tenglasam va mana shu TV orqali sizni aloqalaringiz ham tenglasa. Men maktabga, ya'ni Yamin lisasida o'sha davrlar ki bizda maktab o'qiydi. Ko'p iqtisodiy qiyinchiliklar bor. Bizda ko'p g'ariblikda dars o'qiydi, maktab bordi. Kitob topolmaydi. Va ishlar ko'p edi, xo'p. Dashti shu uyda ishi. Endi shu bir oilaki bir yigit bo'ldi, ko'proq o'shani ustiga ish bo'ladi. Shu dashga borsa, u yiga kelsa, uni qilsa, buni qilsa, o'sha uchun yetishib bo'lmaydi. Undan nari ham iqtisodiy qiyinchiligi uchun kitobcha yo'q edi, kiyim yo'q edi, boshqa narsalar. Masalan, shu pullar, ya'ni shu zamonga suvlatlar bor. Masalan, quantum bir qadamga kelib o'tiribdi, maktab ham ko'p bo'lgan, desalar ham ko'p bo'lgan. Va boshqa internet deysiz, kompyuter deysiz, kurs deysiz, uzatlar ko'p. Vaqtlar yo'q edi. Lekin bizani ko'shishimiz bor edi, ota-onamizdan ko'shish bor edi. Baralar ekan ish qilaydi. Men esimga keladi, men 2-chi sinfga edim. Bir men o'zimda shu sinfdoshlarimcha jussam ham ko'p kichik edi. Chin shu g'arib avlodi shuna bo'ladi-da. Bir roz shuna bordim man. Ustod aytdi ki, darsni kim biladi? Biz ham shu kichik, shu 40 odam bor, 40 shogird bor, 40 shogirdicha kichik man, eng kichik man. Mana biz ham qo'l ko'taribmiz. Sonra yana shuna bir yo biladi yo bilmaydi. Xo'p, biz aytdik, siz keling taxta dedi, shu tinamki imloni biting dedi. Endi ikkilamchi sinfga biz. Biz bordi o'sha aytgan imlosini ustodni bitdik. Bunam G'afor Nizor deydi. Nigaronimiz edi bizam. Ular nigaronlar bo'ldi. Sonra bitdi. Mana shu ko'p navozish qildi, quchoqiga oldi. Eng kichigi
Ve bu ikilancısım ki imla bitişim, şüphelere çok kıyın ben fikir kılaman şüphelere. Hatta şüphele puantunge borsayız şu, puantunge kirgen adamların önce burası savadı yok. Ve o çeke o ikilancısım ki çeke okuyan borsa. O çok bizi şu kuşak yalda navazış kıldı. Kıl hoş buldum ben. Şimdi o şey bir hatıra yedim ben ya, kaldı o şey. Ben bir fikrim geldi. Hop. Hurmatli ustad. Biz sizni va sizni bizga tanishtirgan bo'dingizdan tashqari, ki bu hammaga ma'lum. Maktab davrida, o'quv paytlari umuman qilib olganda, o'quvchilarni shu maktabga kirgan chog'i biror narsaga qiziqqani aniqlanadi. Siz maktab o'qiyotgan paytingiz asosan nimalarga qiziqardingiz? Ya'ni kelajakda maktabni bitirgandan keyin, o'quvni bitirgandan keyin mana shu to'g'rida men taxassus olaman, mutasaddi bo'lib ishlayman degan fikrlar nimalardan qaror edi ustoz? Bizdani davrada shu 9-chi sinfdan nari buni nima bo'laydi? Buni nimarsa bilsam dedim. O'sha rishtalar ayrilgan. Men o'sha sonch rishtasiga kamyob bo'ldim. Va 12-chi sinfdan, 9-chi sinfdan to 12-chi sinfni sonch o'qidim-da. Kimyo, biologiya, fizik, mana shu gaplar bo'ldi. Undan nari çünkü şerayit çok ağır idi. Sonra bir ayet geldi, 12-chi sınıfta. Ayet geldi ki, Arbi puantun kim okuyor? Kim kitabı? O şey cümle için maziki iktisadı biz hani formülümüzde vardı ki, bir formülge ben bir kumak, aileye bir kumak bulaydı. Bazıları iktisadı, ben o şey ayetke ettim, ben kitabım. Format öldürdü. 12-chi sinfda jiryondan men ketdim. Endi oxirin o'sha nimalar edi, o'sha oxirin shu imtihonni qari vaqt edi, men ketdim. Uchlar bir pantun o'qdim. Uchlar bir pantunga men avvalimroq chiqqanman. Endi bir g'aribda avlodi eshitdim ham yo'q, kursam o'qigani yo'q. Qancha bir ko'shish, jiddiy jahd bor ekan insonga. O'sha ehsosim edi ki mani mana shu o'rdan men forig bo'ldim avvalimda tavoif oldim. Katta-katta odamlar bizga tavoif berdi kelib. Va 38 yildan ilgariroq aytdimki 38 yil bu inqilobga, bu vaziyatga va vazifa ijro qilmoq va tirik qolmoq ham xil bir iftixor. Va ishingiz ham bo'lsa, dastavordingiz ham bo'lsa, bu qiyin. Iftixor bilaman ki, men shular taqovut qilganman. Bu uyga o'ltiribman. Soyba taqovutman. Bu avlodlar ustiga. Maktab o'quv paytlarida o'rgandik. Qanday bo'lib harbiy bo'limga o'qishga kirishda ham o'rgandik. 38 yil bu mamlakatga xizmat bajarishingizni ham bildik. Endi asosan meni qidirganim nimarsadir. Shu masalan, hozir musiqachilardan, adabiyotchilardan, shoir yozuvchilardan so'rasangiz, bu qanaqa qiziqish topildi, qanaqa bu yo'lga qadam qo'ydingiz degan suratda, masalan, bolalik paytlarda meni aloqam bor edi yo oilaviy bir narsa ta'sirot ustimga kelgan edi, shu merosiy bir gaplar go'yo gaplar bor edi, qiziqdim bu yo'lda degan gaplarni javob qaytardilar. Endi asosan hayot davrini, o'qish davrini, nima desam, o'sha iqtisodiy qiyinchiliklar bilan o'tkazilgan kishi va undan keyin harbiy bo'limda borib xizmat ta'til ko'rib xizmat bajargan kishi qanaqa qalam yo'lida qiziqishga aloqa oldi degan so'rog'ini so'ramoqchiman ustoz. Azizlar, aziz, men javonlikka yo yigitlikka aloqam bitishga, o'qishga, she'rga aloqam bor. Vali shoirli ehsosi qariyasi kelgan yo'q. Men bu ehsos shoirlik va qariyasini 40 yoshga to'pdim. Yana o'sha toliblardan nari bir to'polon deysizmi, nima bir qo'zg'olon deysizmi, bir yomon sharoit deysizmi? O'sha o'tgandan nari Kabul'da yedim ben, o şirke vazife bacarıydım. Şu kariye bana topladı.
Ondan narım onu saykal verdim, parvariş kıldım, ustadlarına ol diye bordum. Bana kumay kılgın ustad, avalin ustad Said Acizullah Ulfati. Ondan narı kub roh bana nama kılgın ustad Sohan, şair yazıcı, hakikatçı, kuruluşkar, Muhammed Amin Matinan. Ve başka ustadlarım yayo Afizi, Kanisip, شلیم منگه آزکم وکیل زاده سیب کمک کرد آزکم و بیولگه من شو منزل گایه که ایتشم من شلانه کمکه با اولدن من مندان ایک باشتا یازگن موضوع تورسه اولگن مخشن من اومد استاد قنقه بوده قنده استقبالاگه دوش گلده من تورسه ده بسنگیز من اولین شیرم دوشم کتالی کتا یاشیدم یک قریشه ریدم و qiyashlarga bir odamni hamma zot takmil bo'ladi deydilar. Xili bir oldinga bir uyotday ko'rinaydi bir tan oldiga borsa. Va barolmaydi men bemaylroq bo'ldim go'yo. Va yuz yiraydi bir qilib. Sonra shu uchun Said Acizullah Ulfati ham shoir edi, ham sinfuz edi, ham yosh edi, ham qomul edi. Shuni oldiga bir jur'at qilib bordi. Bordi kishi ko'p istiqbol qildi, aytdi. Sheringiz ko'p yaxshi dedi. Mumkin mani sherim dedi, avvalgi sherim dedi, sizniki bo'lmasa dedi. Odam oyista-oyista o'rganadi dedi. Bu yo'lga to'g'ri bo'ladi dedi. Bu ibtidoiy olat dedi. O'sha kishini tashviqlaydi va boshqa ustozlar tashviqlaydiki, men shu yo'lga tushdim, musallat bo'ldim, sher va yozuvchi. Asosan o'sha saylovlar mustaqil komissiyasi kodeksasini bo'limlarida 40 yoshlarni to'ldirmagan kishi jamoat ro'yxatiga o'zini nomzod qila olmaydi. Shunaqa gaplar bor, 40 yoshda aql to'ladi degan narsa o'sha yoshlik g'ururlari nima desam nima havo va havaslari ingillab odam mutavozih bir kishi bo'lish yosh shakli nazarimcha siz tajriba qilgansiz. Inshaallohki sizlar siz buyuklarning duolaringiz bilan bizlar ham تجربه خیلی بوده ایدیک شو یاشتر و یقاری یقاره برنم خب کل دیک اساسا یازش موضوع لرست آقراس در سیز یازدگان اصل لرزگه شعر بولسون یا نظم و نصر بولسون اساسا نمه لرنه تصویر لما اوچون اورنگه انسیز رومت دوستاد اول خوی انسان دیگن بر کلمه یا انسان بولش o'zi bir xili bir ishiki xudovand yo parvardigor tomonidan mas'uliyat oladi. Uni risolati borki jamiya nima qilsin. Ya'ni ehsos. Ya'ni insonni ehsosi bo'lsa-ki, hamisha shu mardimu millati uchun boyat ses chiqarsa, ish qilsa, o'sha risolatini bajarsin. O'sha uchun biz ham kushish qildikki, chun vaqtiki qariya sher topilgandan nari avval she'rga xili bir urindi. Undan nari sonra shu nimaniki topdi, shu musallat bo'ldi, salobati topdi. Qalam tebatali ekanimiz, qalamni yozolay ekanimiz. O'sha uchun xohladi bir tirod yozuvchilik ham qadam ko'tarsin. Mana shu rahmatli ustodni to'proqqa topshirish marosimida birga qatnashgandik qator farhangilar bilan. Hurmatli rahmatli ustozni biografiyasini o'qiganda hurmatli rahmatli ustozimiz ham o'sha birinchi bor Foriyob Ustoray jaridasida birinchi she'rlari chop bo'lganda boshqacha bir ehsos olgan ekan. Tabiiy bu holat umumiy bo'lishi mumkin. Sizni to'g'risiga eshitmoqchiman hurmatli ustoz. Birinchi yozgan she'ringiz qachon, qayerga, qanday chop bo'ldi? Va qanday kutib olindi? Men ko avvalin she'rim shu o'zbekim borasi edi. O'zbekim. Har kim avvalda bir tuyg'u topadi, ehsos topadi. O'zi kim? Avval o'zini topish kerak, o'zini tanish kerak, undan nari boshqalarni tanish kerak. O'sha uchun mana avvalin she'riki yozbedim, o'sha maktub ulfatini oldim dedim. O'zbekim. U kitobni sevgi bilmadim qayerga.
برسته منو یه سمگه میخوام اپتینده تور مجموع و بیش مجموعانی گرسه بلگندم هر اونچه اولا یه سیگه قلمه اید بادم شو برنچی چاپ بگن گزیده اخبار بونرسلی چاپ بلگنده قنقه کتب آلدنده سیزگه نمه احساس تاپنده دیگن نرسن سرم آخشون من ده استاد اولین منه شو شیر اوزبکیم شو ازگو تویغو زایردین محمد بابر نشراتی ارگانده چاپ بولده منم اوشه زایردین محمد بابر انجمانیگه اوزبیتیم بارده خیلی استقبال بولده و خیلی آدم لایده تو بخش شیر و احساسلی شیر و بتیداد ده استادله اولین شیره ده ده وقت باقانه بشته اگنه سلاقلم هم بیرده یخشی مثلا اصلا بود زهردین محمد بابر فرهنگی ادبی انجمنه دن کورشم چه ایلدار بویچه بود بو شم مذکور انجمنده هم فعالیت بجرگنسیز اصلا نمالر تو ارخ زورگی اشتگنسیز قنطه اشتر بجرگنده تفصیلات تینگه مخشمان ساد من خو شه قریه شیر تاپکندن ناره آدم استراده شه فرهنگی انجمنه چون اشور گه زمینی اوسش بارده شایر یاد بود چکه اوشو چون منم زایردین محمد بابر شبرگانگه فعالیت کنیم شبرگان شهری گه منم اشور عضویت تاکتون استاد له بارد اشور گه کمائی کنیم و اون ایلدن بیره اشور گه من عضویتم با معاونیت معاون انجمنه اول عضویتم ساره نظر باشه استعدادم نظر باشه لیاقتم به تعداد داشتنی کزگه ایلدله لازم کردله اورن باسر صفت ده به وظیفه قلم هم قنده ایده ترغیبان در قنده ایده قزقشلر قنده ایده منو شو آزر که وضعیت نظرگه آلم خب اونو بلست که شو شرایط که رزاقیار عزیز معنویت که فرهنگ معنویت که اون چه بلو توجه یا دیستم هم بیره چون هم مادیات که چپر چپر وقتی که مادیات پول مال و منال شونگه کبرا کستک دید ساره معنویت پس که قوله بینان بزیم اید مای بس که همه معنویت طرف کسیم مادیات هم ضرور ولی وشه معتدل ورته وشلش گیرده نیکن ورته وشلل مایده کوبه اکثریت آدم لاشو مادیات که کدکن شو معنویت که اونچه توجه هم کمایده اونچه با هم من فکر قلمی من بیرسه وشه چون زنه فعالیت داره بزن آز کم بار بابور انجمادی هم که فعالیت قلدی بعضی اگتلانه برادر شرگه چک کردی کلده کمای قلدی خب ارتداد فعالیت های ادبی فرهنگی قلدی خب شاگرده تغرسه پسان گبرر بس من اوندن ناره چون خاقلادم منو چطه کینگ ایترسم ریاست اطلاعات فرهنگ و بشقه بشقه نهاد لرمان گبرد من بر احساس بلیده بر ادبی علقت دادم جوجه مولاید اوزم اونو گرداندلی قلم من و شپلیه چه بار ایکی ارمیلن بیر اونو میشه اولترشلرنه گرداندلی قلم من سازماندی قلم من و اولتر عبز و بعض دوستلرنه ورگه جذب قلگم من کیگم من وزگت تابگم اولا و اولای کمک بولده بر وقت زمان بزه شاگر دیدی استادلانه در وزاسنه دقل باب قلویریدی اولا بزه تاب دایار یعنی استاد شاگردله هم ننتنی تاریختن کلالده و هم راسانشنا رو درو کلالله اولترالله مجلسله کومت قلاله هاوز اصلاح قلاله هاوز نقد قلاله هاوز و فعالیتلار با اکی ارمیلدن بیره و شتو غرسی ایت مقام کره که من خواه لدم که شنو بر جامعه یا معرفی سی اوچن هم یا شایره ورده یا شایلن معرف سوچن و هم شو فعالیت ده کزگه تطماغ اوچن معرف کماغ اوچن من شنو یقینلرنه هم مثل یقیدم تا گزارشه دگلمه شیره
undan nari o'sha shaxsiyatlar ki, yo o'sha yosh shoirlar, o'rta yosh shoirlar ki ishtirok qilibdi o'sha majlislar ham. Boy ilhom az majolis nafoisi bobomiz Amirali Shir Navoiy xohladim bir kitob so'z to'plam. Banomi majolis alqiy adabiy viloyati Jo'jon. Shuni 41-lamchi o'ltirishini yig'inini yacha borgan o'shani jam qildim. Shuning guzorishi bo'lami, diglimi she'ri bo'lami, ma'rifiy shaxsiyatlari bo'lami va undan nari akslari bo'lami, shuni jamlaman, hozir tartib qilaman, shuni chopmoqchiman. Juda chiroyli, hurmatli ustoz Masarayev, xalqiy adabiga ishora qilib o'tdingiz. Zahiriddin Muhammad Bobur farhangi jamg'armasi va bu Jo'jon adabiy halqasi ikki masalan idorani siz boshqarar ekansiz. Qandaydi umuman qilib olganda murojaatlar soni kundalikmi, haftalikmi yoki munosabatlar uchun o'ltirishlarda vaziyatni qanaqa tekshirib o'tgansiz? O'ltirishlar har hafta bo'ladi va ba'zi vaqt 15 kunga bo'ladi, bir oyga bo'ladi. Endi adabiy o'ltirish, endi alqani, alqiy adabini o'ltirish yig'ini ko'pi ko'sh qilamizki haftali bo'lsin. Hafta bir hafta bo'yib bir o'ltirish bo'yib bo'lsin. O'shani jamlanman ilgaroq aytdim. Va undan nari ham ba'zi adabiy o'ltirishlar, misli kitob ma'rifisi va shaxsiyatlar ma'rifisi va yo unar ro'zi, yo masalan qalam ro'zi va boshqa-boshqa munosabat uchun ham o'ltirishlar bor, o'rga ishtirok qilamiz, o'rga gapiramiz. O'sha oid narsalarni chiziki bo'lsa, masalan, o'shanga loyiq narsalarni o'sha gapiramiz, mardimga yetishtiramiz. Bu masaladan chiqaylik, tashqarida keraylik asarlaringiz to'g'risida. Eng so'nggi asaringiz ham aytishingizcha mana bu anjumani majolisi alqiy adabiy Jo'jon degan masala. Va sizni qator to'plamlaringiz, yozma nasriy asarlaringizni chop bo'lishida ham, tarqalishida ham shohid bo'lganman. Endi TV ko'ruvchilari uchun yozgan asarlaringiz to'g'risida belgi berib o'tsangiz. Man Razoqiyor aziz avvalin bor sevgi deb bir majmui o'zbekni chop qildim. O'zingiz xabaringiz bor. Va uni ham boshiga Qo'shi Aqiq deb Charmgar xona ham bir shoirimiz bor edi. Muhammad Yunus Nolon. Uni o'sha she'rlarini jaridalardan o'zlaridan olib o'g'illaridan o'qish vafot bo'ldi. Shuni ham bir majmua etmom shakliga, mana ikki majmuani avvalgi dafa chop qildim. Sevgi. Degan undan nari yana ikki majmuani chop qildim. Biri Manzar xiyol forsi majmuasi, she'ri, she'ri majmua. Undan nari ham tuyg'u tomchilari deb bir ma'no she'ri to'plamini chop qildim. Yana to'rt majmua, ya'ni uch majmua o'zimdan bir majmua etdim. Undan nari aytdim, ilgaroq aytib o'tdimki, yozuvchilik ham qilaman-da. Yana musallat she'rga bo'lgandan nari yozuvchilik ham qilaman. Undan nari xohladimki Jo'jon yo Jo'zijonon bir katta ma'dudan aytdi. Berga ko'p katta-katta insonlar, tarix navislar, muaddislar va mutasavvuflar o'tgan. Va katta-katta imperatorliklar berdan chiqqan va podshohliklar o'tgan. Masalan, Kushoniylar shurdan, masalan, Firg'un shurdan. Undan nari Abu Muslimni qarang, shurdan chiqqan-ku. Va Amav nimalarni, Amavilarni shikast berib, suqut berdi va Abbosilarni davlatini qurgan, o'zi amir Xorazmni qurgan. Mana bilib to'xtasiz, bu Jo'jonon deysak, bir katta Murg'obgacha baqi, masalan, Telband Turkistongacha baqi, Bomiyongacha baqi, masalan, Balxgacha mana shu ma'dudan Jo'jonon deydi. Man ham shu uzvi, shu xonavada Jo'jonon.
یعنی شورگه جوزجان دیگن بر ولایتگه شبرغان دیگن بر شهرگه کته بودم من آب و آواز نمیست باده بودم خاک لازم من چه بو شهرده تلاتیپه دی بر باستانی ساحنه که اگر ما بیش مین پارچی تلایی که اونگه کوچ تلایی بود تلایی گوشواره تلایی و بلا فلان پنج زاد لباد و شپل جان سطیه یا ساحه سطیه اونه ارزش و بحاس کوب بلندیسی بولد و جانگه شپل کورسه تلی بیاد بوده اروپایا یا مثلا بشکه بشکه کشم مملکت لیه نمایش بیرلده منشو تلا تیپه بلاسیس اونو یه باشه یه شب تیپه من خوک لازم که شد اوشه یورتی که اوشه خطه که من تریچلی قلم کندگیم خانه تو کلبت بیرگه کته بلوم من آب آواستن استفاده قلم من بر تیداد انسالا مثل بیات سبتای مثل بشقه بشقه استاد لده یازوچ لده جوجان توقسه بتکم بسه ولی من خوک لازم که مشخص راق بسم کوب راق بسم مثلا باید سب ست سال ده اخیر شبرغان در ست سال اخیر ده این یزل ده من خوالدم بر اول بر کتاب تلا تیپه در اینی تاریخ تیپ که شو تلا تیپه تاریخ اولوغ با ملت که مربوط شخاک که مربوط جوجانان که مربوط شنو معرف سو چین من بر چطه اینا من قلو اردم قلم تیر بردم تاریخ لانه او قلم و اوندن ناره خوک لازم که چطای نمام ده کین ایترسن ایشم ده تاریخ بیتشگه کتاب های تاریخ بیتشگه چون جوجانان ده وزن بر کتا تاریخ باده ایلگر آقایت نم کشانیان شوردن امپراتورلیک قرگن اون اسکایل های او چیل دیدل مزم قوم مقام اوندن ناره فریغونیان مثلا او رو حکمت نیم مستقل اکن که سامان الله امپراتوری سامانی و غزنویلانده و ارتسیه بر نیمه مستقل حکمت کن فریغون اونه اوشه اوشه اوچون من کوش سانیلدن باشلد اول جوزجانان شو بر تویغو آلدم که شو جوزجانان تاریخ نبارسه بزاد بتسم جوزجان در زمانه های قدیم و حال دید وش جلگه ممکن چاب بوسه جلده برنچه جلد، اکنچه جلد، اوچنچه جلد وش جلد دیگن به معنای بو که کشتان لدن تا اشتر خانی لیه چه بس قلد احمدشای عبدالدن تا آخرین خاندان محمدزهی داود خانگه چه بس قلد و اونده نار انقلاب هفته سوردن تا شدمگه چه بس قلد و که جوزجان سطحیه نمه بول کلد او ممکن شویل برنچ جلده امکانه با آذر قلگم من چاب بوسه کره اون نمونه لره بار چاب بولگن یا و تا آنشو بیش کتاب چاب قلگم من ده شو ایتون که داره سیوگی دیدم خوشی عقیق پویگو تامچلر منظر خواه و تلا تیپه منه یلگرزگه و بشقلی هم شویل وچ کتاب ده من چاب قلمه چه من که بره وشه مجالس مشایری القیه دوی جوزجان اوندن نره مثلا یورک کزگوسی آینه دل معناس باد اوندن نره مثلا جوزجان در زمانه های قدیم وال جلده برنچه جلده شما شویل چاپ ما جوزه چرایلی حرمتلی استاد اون بزرگن شاپ کلگن توپچیری توپلان برز و اندازگن نصری اصدار تو برگن دکنه در استاد معلوم که هر بر شاعر و هر بر یازوچنه قلم آراب یازدگان پایته معمولا بر الگوسه بولده نیابرانتانه چینه یولدن که کرده حرمتلی استاد آبدی جنابلاره شعر فنده کمده و کمدرنه یولنه تحقیق کرده شعر که بر قین نرسه دیسه هم بولد قین دم بوده قین اینه وش ابتدایی مرحله اون چه ول آدم که قین کل میده چه اشکارسی بار دادم سال خوب قین کل خیلی قین بود این ایت ما
این آدم تمام داد توشی نده او احساسات سزده قیمهینده که باید عیس عیس ولی اگر اشکرسی بارس عیس خیلی قیم بولد باید بر شیر خنا باید بر شیر برشید شیر ده کودیز بلاسیز شیر ایراید جوش دیل این ایرایدن جوش روب چگی که بر سوزده شیر دیل از شعر هم به معنای بیم است که کلمات قطار قصاید و قافیان تیر ساید ایسا از شعر دیسا و شعر من فکر میمون شعر اونا ایتلاده که ایرایدن چقدر ایرایده اولت را دیده ایرایده قوزغم است و شعرم است و شو چون من هم کوشش کلدم که شیولگه که عموماً این اول کلار نایت میمون یخشراق بر شعر لباید بوسه که اوشه ایتالله که شاعر پیام رسون این پول ارتباط شی ایرایده که تویغوسونه احساسنه و پینچلی که جامعه با شنو باید خور مردم که باید برسه این اطلاع رسالی قلسه شونه کوش قلگم من شورگم خب انده سیز اولگو قرار برگن در کملر ده مثلا شیر بابا در کملر میون تحقیق لرسیز شو خال من کبراخ شو شایرهایی که اون شیره وجد بلسه درک ده ایتم جوش خروش بلسه مشانی کب سیبه یعنی مشخصا بر مثلا بیدل دید مثلا مشیر نمانی بودی و بعض لایتلا شیری اندائی مندائی کمچلی را ممکن چاپی کمچلی بوسه این قنچه وقتا بیره بو ارکن بر کاتب آلوبت اونو یازب داده ولی اونو شیریه جوشی که اونو شیریه با من فکر کنیم من بشقه شایلن نکه بشقه شایلنه مثلا الگو قرار برگم من مثلا شمس تبریزی مولانا امیرعلی شیر نوایی و دیگه بیدل من شلا هم از شایرهایی که قابل محاسبه من آلدم گم وقیم من شایلن کتم من وقیم من روشم گیرم سیز اسم‌لرنی aytib o'tgan shoirlarni har birining asarlari bor ekan. Bor, bor, bor. Keldik sizda ko'proq obidiy janoblari she'r yozishga qaysi qolipda ko'proq asar yozgan? G'azal, qasida yoki umum turlarda to'xtab o'tgansizmi qarab? Razoqan aziz, har shoir vaqti ki o'sha ibtidoiy maroildan o'tadi. شاعر تونلاده مسلط بولن اونده نارن خاق لایده که شو شیری جانرلرگه یا شیری تورلرگه قلم تیپدسه و کورسسه که منم شو شیری تورلرگه ایتاله من شیری بزده که هم غزالم بار قصیدم بار مخمسم بار مسدسم بار شارپارم بار ربایی هم بار من شو پرلدن هم بار من شو مجموله کرده خب این کپراق سیز اوزبیک بولگن سیز کپراق قیس تلگه شیر ایتگن سیز در ایلگره ایت گردم که مجموله آتدن بلرده که من کوشش کلدم که اوز تلمگه کپراق بیتسم او شو چون من اکی مجموعه هم اوچ مجموعه هم قرب شو اوز تلمگه آنه تلمگه مثلا سیوگی، اوزبیکی، تویغو تامچیلاری، همسی اوزبیکی شیر و یورک کلبوسی هم چاپ بولنده بیام اکثریتی اوزبیکی خب اون نرسلار تورسه ارگندیک اوقو، یازش و اصلدار همسیم تورس این امده کلیک یتوکلارم تورسه ده منچه فعالیت، منچه ایش، منچه بیولده خسمت بجرش نما یتوکلارگی دیگه بولگنده یتوکلار دیدیز من اشیو از ایلگار آتتو اتیش کتاب لازم شخصی تشبیه بسیار. اومد شخصی تشبیه مثلا
qo'shni mamlakatimiz O'zbekiston va shunga o'xshash mamlakatlarda bir bir asarni yozuvchiga ham katta baholar beradilar, arzish qoyil bo'ladilar. Ana endi rasmiy maqomlar yoki shunga o'xshash shaxsiy jamoatlarning to'g'risidan sizni to'g'risi bo'lgan buzurgvorliklar, qadrdonliklar nimalar biron medal desammi, biron qo'l kiritma, bularni asosida to'xtamoqchiman hurmatli do'stlar. Medal ku qaysi bir medal ku nima bo'lganda ko'p taqdirnomalar har nimadan urg'olardan olgan bo'lib riyosat etiladi, farhang, viloyat va katta-katta shaxsiyatlarimiz tarafdan taqdir bo'lganmiz. Tashviq bo'lganmiz, olganmiz. Malmey bo'ldi balanga qo'yib biz endi chun almori yo'q ko'rsatishga shu maziqiy iqtisodi bo'ldi. Ustod 38 yildan davlatdan maosh olgan iqtisodi qiyinchiligi bor deysiz. Kulgan bo'lsin-da. Barnoma rohatlanishi uchun. Xo'p. Ma'naviy olqishlarni olgan ekansiz buni o'rgandi hurmatli ustod. Xo'p, bu mamlakatda mutaassifona moddiy olqishlar buna bir rasm yo'q, ta'sif bilan ma'naviyat ahllariga, qalam ahllariga. Afg'onistondan tashqari, ulardimizdan tashqari chiqmoqchimanda albatta ustod. Tashqi safarlar qanaqa bo'lgandi? Tashqi safarlar she'r va yozuvchilik va adab sohalarida tashqi safarlarga ham borgansizmi? Men g'ayri rasmiy shaklda 1-2-3 nafar ulfat sertdan bordim. Bittida do'stlar degan bo'ldi, boshqa do'stlar. O'zbekiston bordik. Bitta o'sha O'zbekiston shoirlar uyushmasini bilan qanday bizda irtibot bog'laymiz deb. Va bittida shoirlarni o'rga ko'rdik. O'sha yozuvchilar uyushmasi ham bordi, irtibot tomon qildik. Faqat bizani gapimiz bu ediki, daryoni u yoni bu yoni ikki xalq bir xalq qondosh chegaradosh va buni tarix va bir tadod iste'moriy quvvatlar ayirib qo'ydi. Bo'lmasa mana tili bir, joni bir, qoni bir. O'sha uchun qanday bo'ladiki biz sizlar bir-birimiz bilan bog'lansak deb o'shalar bilan gapirdik. Va ikkinchi bor borganimga ham o'sha uyushmalarga o'sha yozuvchilar uyushmasiga borib Faxriddin aka deb ayotullohu uf shunday bir kishi o'sha bilan ham gaplashdik shu boraya shu osor tabodila uchun, tabodilik osor uchun ki bizaniki vaqqa borib chop bo'lsin, sizlarniki baqqa ketsin, biz o'shandan shoirlar yozuvchilar istifoda qilsin. Undan nari televizion orqali masalan O'zbekiston kanali masalan UN kanali televizioni bor. Televizion. Shu qanday bo'ladiki shu bizda tarafga ham yo masalan qila olsaki biron disko tuzalsa mustaqim baxsh qilsa va yo shu balantakki nimalar borku nima deydi yosatmi nimasa o'sha ularga bog'lansaki ular bizda misli to'luvday misli boshqa televizorlarda shuni rohat ko'rolsak to o'shalarni tilidan barnomalaridan va programmalaridan yaxshiroq shaklga biza istifoda qilolsa bitta o'sha urfu odatimiz tilimiz bir chetagina taqviya bo'lsa o'ssa baqo topsa shuning uchun gapirdik ular bilan gapirdik so'ra bir majlis edi boburni Zayriddin Muhammad Bobur shoh sulton shanshoyi Hindiston o'rga o'sha bir antunga bilim yurti bor ekan Tirmizga o'sha yerga meni da'vat qildi bir shogirdlarim bor edi o'sha yerga o'qiy ekan meni da'vat so'ra o'sha tug'ilgan kunini ular olgan ekan biz ham borib o'sha yerga bir nima bo'ldik so'zlovchi bo'ldik va so'zlovchidan nari o'sha raisi antuni yo o'sha
bilim yurtumuz kattakoni Oybek xon, Oybek jon, Oybek. U kishi sonra bizga mana shu bobomiz Zamir Zayriddin Muhammad Bobur mana shu samondan turilgan martasini bizga hadiya qildi. Shu yerdan kelgan. Bu o'sha talabalarki o'shirga borib o'qigan, o'shalar tuzatgan. Mana Afg'onistondan O'zbekistonda o'quv uchun borgan talabalar bunaqa bir samondan tuzatgan, samon shir. Juda chiroyli. Bunaqa bir yutuqlarni eshitgandim shu o'quvchilardan olqishlash marosimida. Hurmatli ustoz, haqiqatan ham juda zo'r xizmatlarni bajargan ekansiz. She'riyat dunyosida, nasr dunyosida yozuvchilik, farhangiy, adabiy bog'lamda faoliyatlaringizni har qanday tenglab tursak, yana ham ozdik qiladi. Ammo medyaviy usullar uchun masalan bizni barnomamizda 45 daqiqa vaqt ajratilgan. Shu vaqtimiz tugayib bormoqda. Fursatdan foydalanib, sizni o'z tilingizdan yozgan she'rlaringizdan birorta agar bizga o'qib bersangiz, eshitsak. Inchol. Mana bir she'r bu millat uchun yo ulus uchun. G'amlarga o'tloq ayg'us. Nega kelding aldanib bo'lding o'yinchoq ayg'us. Yovduzog'iga elib bo'ldingmi qo'rqoq ayg'us. Tarix uzra shoh sulton xon xoqon san eding. Arnasaqqa bosh urib bo'ldingmi qo'rqoq ayg'us. Bo'lma kalpang ay ulus aldoqchilar san aldatar rejalab ayla siyosat bo'lma o'ynoq ay ulus. Roy kerak bo'lsa kelar yuz cholu nayranglar bilan haq agar desang hurar boshinga to'qmoq ay ulus. Ulmog'u etmoqdasan suvlatga ega boshqalar Haq bo'linsa san ena oltinchi barmoq ay ulus. San bilan ikkanga yo'q xirmanga ozir ko'p bo'lar. San bilan ikkanga yo'q xirmanga ozir ko'p bo'lar. O'zini har xil bezab bir qancha aldoq ay ulus. Boy bo davlat bo'lib o'tgan sani o'tmishlaring loyiqi kesbanmisan bo'ldingmi qashoq qayus dam yutib bo'g'izlar shishib qoldi tilaklar bejavob dar bilan qaynar yuraklar qancha qiynoq qayus yovg'anim o'tkir pichog'i yetti suyakda botib Oh abg'onlar chekib g'amlarga o'tloq ay ulus. Bo'lma beg'am bosh inasan, bog'la bil ushyor. Bo'lma beg'am bosh inasan, bog'la bil ushyor bul. Qilmasin qashav tumor bir qancha aldoq ay ulus. Obidi nazmay labon yurak so'zin etdi bayon. Sotmasin sotuvchilar bo'lgin sanoyqoq ay ulus. Juda chiroyli hurmatli ustoz, haqiqatan ham meni bir raqam vajizga soldi bu yozgan she'ringiz ulus to'g'risida. Istaymiz umuman fikrlarni oydinlashishi soni yuqori ketsa aholimiz, xalqimiz, ulusimiz yaxshi oydin fikrlar bilan yo'l yo'riqlarini ta'qib qilib yuksak maqomlarga erishib va katta yutuqlarga ega bo'lsa. Faqat vaqtdan foydalanib so'ramoqchimanki, hurmatli ustoz ham mana shu ulusni soniga sonlarni ko'p ko'paltirish uchun tabiiy urilganlar. Yana adafim arjumanlaringiz, o'g'illaringiz uylanish masalan to'g'risida bir qisqa ma'lumot berib o'tishni istayman ustoz. Men ho 64-yil uylanganman. Oila qurganman va uning samarasi 5 ta o'g'il, 2 ta qiz. O'g'illarim 4 tasi
kamolga yetgan. Yana birtasi ustod sifatida ish bajaradi, bittasi afsar va birtasi ham yana quantum o'qiyapti, huquq ulumi siyosini. U ham boshqa ishlarni qiladi va bitta degansa ham yana 12-lamchi sinfdan chiqqan, dega kichik, eng kichik 10-lamchi sinfda. Va qizlardan bittasi to'y bo'lgan va quantumda o'zbekki bo'limda o'qib chiqdi. Va degasi ham shu pullarga nima bilim yurtida kamyob bo'lgan geologiya, kimyoni o'qiyman. Arjumanlardan birontasi ota yo'lini ta'qib qiladigan qiziqqanmi? Endi o'sha maroilga yetishgan yo'qmi endi aloqasi bor ularni. Endi o'sha qari sher deganga, masalan, esos sher deganga bu kasb bo'lmaydi. Shoir tug'iladi. Imkoni bor. Oyindaya o'sha esos o'sha qari sherni topsa, mumkin birontasi umidingiz bor, masalan, bobomiz bir vaqt zamon kitobdor ekan, u kishi ko'p aloqasi bo'lgan sher emaydi ekan, u kishi shunday umidi bor ekanki, biror nevaralarimdan chiqsin, o'g'illarimdan chiqsin, o'g'illaridan masalan shu shoir bo'lib chiqmabdi. Biz mana nevarasi chiqdi, mumkin nevaralar ham bo'lsa, o'g'illar ham bo'lsa. Man chiqardim. Juda chiroyli, hurmatli ustoz, siz ham 40 yoshingizga oshiq bo'lgan ekansiz. Xo'p, so'zlaringizdan bilib oldim, she'riyatga yuz keltiribsiz, oshiq bo'libsiz. Bir oxir va adog'iga so'roq so'ramoqchiman. Ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'rdim, yangam bilan ham O'zbekiston borib keldiz. Bu yangam bilan O'zbekiston borishni yoshlik paytida yo uylanishdan ilgari xo yangamga so'z bergan yo'q edingiz, yo shunaqa bir tafriq narsa edi ustoz. Bir barnoma nima bo'lsin-da, ochiqcha gaplar. Inson asli zotan oshiq. Topataver. U masalan ona otasi oshiq bo'lamanmi, yurtga oshiq bo'lamanmi, Xudoga oshiq bo'lamanmi? Yo bir insonga oshiq bo'ladi. Xo'p, har inson bir-birini topishadi, chun Afg'onistonga endi o'zani iftarga uni bir nima yo'qdi. Biz amakki biz qizi bilan uylanganmiz va shu yerga katta o'sib katta bo'lgan. O'sha bilan uylandik, mana samarasini ilgaroq aytdim, uncha avlod. Va yaxshi ko'radi har kim bo'yat xotinni, jurasini bo'yat yaxshi ko'rsa. Uning uchun O'zbekistonga bir safar qildik. Endi biz ko'p iqtisodiy qiyinchilikni ko'rganda, g'ariblikni o'tkazganda, agar non topsak, ko'ylak topmagan, agar ko'ylak topsak, kalavush yoki kiyim topmaganmiz, popush topmaganmiz. Mana shunday bir nimani o'tkazganman. Xohladimki shu mani shu oilam yo o'sha hamsarim yo xotinim birodar begim xohladimki o'zim nechta borib keldim, shuni ham xohladimki bir dafa safar bo'yat borsak va bu yaxshi safar edi, o'tkazib keldik. Juda chiroyli, hurmatli ustod, siz va umum mamlakatimiz bashariyat jamoasi oilalari a'zolari bilan baxt va saodatlikka hayot kechirsin. Mana shu umidlar bilan yana bir bor bizga vaqt ajratib, o'z o'yingizga ochiq pechona bilan kutib olganingiz uchun katta rahmat, hurmatli ustod. Tashakkur, men ham xush bo'ldim. Mana Bek televizionidan yana bir bor edi. Tashakkurli va minnatdorchilik bildiraman ki biz shoirlar, yozuvchilar, bular ma'naviyatga cho'milgan insonlar, uncha bo'lmasa moddiyotga aloqamand emas, bizani o'yingizga yuklab keladilar va bizani o'sha payomlarimizni mardumga yetishtiradilar. Bundan ko'pdan ko'p tashakkur, minnatdorchilik. To'g'ri to'g'ri, shoirlarga mehmon bo'lib, shoirlarni so'zidan va shoirlar nima desam, o'sha ta'zin bergan emish narsalarni ham qo'llanish boshqa bir mazaga ega. Mana shu umidlar bilan aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar, bizning ma'naviy sog'a dasturimiz mana shu yerga o'z adog'i yetadi. Men Muhammad Sharif Razzoqlar, texnikiy yordamchilarim Benyamin Amiri va Fayz Muhammad yordamchi ittifoqi bilan siz bilan xayrlashaman. Bizning barnomamiz to'g'risida salbiy va ijobiy fikringiz bo'lsa, televizion yo'llarda yozilgan email adres va telefon raqam orqali bemalol ulashib
fikringizni bildira olasiz. Kelasi barnomaga qadar yana ham sog' va omon qoling aziz TV ko'rishlari.